Assalom, господами, mehmonga keling qani. Welcome ба Tuba shahri, oxumba xush omadi, oxumba biyokani. Mehmon do'sti нормальный, болои kudachaho az Dubay hecham kamni. Oxumi manim tog'lari maza, ariqlaru soy, havosi toza, giyohlarga boy, ayniqsa yozda. Oxumim deyman baland ovozda. Jizzax tomondan Forish tomonga yo'l yursangiz, bas kelasiz bir pas. Mehmonxonalar go'yoki Texas, jannat makon oxum xas. Assalom, господами, mehmonga keling qani. Welcome ба Tuba shahri, oxumba xush omadi, oxumba biyokani. Mehmon do'sti нормальный, болои kudachaho az Dubay hecham kamni. Ahli dunyo, assalom, xush omadid qishlog'i O'xmiyon, jannatimo qishlog'imo O'xum. Ajoyib manzaralar, tog'larning havosi, buloqdan chiqqan suvlar, har dardning davosi. Mehmondo'st o'xumliklar, aslo yo'q bahosi. Xush kelibsiz, qadrdon, ey aziz mehmon. Assalom, господами, mehmonga keling qani. Welcome ба Tuba shahri, oxumba xush omadi, oxumba biyokani. Mehmon do'sti нормальный, болои.